А, ko'rishamiz. Faqat ertaga. Ertaga? Bo'ldi, ko'rishamiz. Restoranga borasizmi? Restoran? Aka, aka, qo'shuvni eshitib ko'ring. Menga aytyapsizmi? Qo'shuvchiga emas, sizga emas. Tushunmadim. Jutar, nima deysan? Qo'shiq? Yangi qo'shig'im. Yangi qo'shiq? Voy maladis. Tur yo'qol. Yo'qol. Yo'qol dedim. A. Tushunmadim. Siz hozir menga gapirdingizmi? Ayo. Ukam, haligi mashinami kaltini so'rab kelibdi. Yosh bola narsa. Ha, ukizmi? Nima deyotuvdim? Shu. Ertaga ko'rishamiz dedingiz. Restoranga boraman dedingiz. Ha, aytgancha, o'zimni restoranim bor degandingiz-ku. O'sha yerga bora qoling. Allo. Mana qara. Mana ko'rdingizmi? Man ukam bu. Ko'rtirsizmi? Ana adiga adam bu. Darajaga yetishingizga kim sababchi bo'lgan? Akangizmi? Yo'q, meni akam ham, ukam ham, hech kimim yo'q. Tushunarli. Keyingi savolga o'tamiz. O'xshatdim jonim seni aylara. Алло. Алло, қосқа барамын.
Oy, ukam qani?